Тони Монтана деймін. Foniy dunyo havasidan kech. Pul, ayollar, ko'ngil xushliklar oldindadur hali yo'l, manzil. Ijtimoiy tarmoqlar orqali kelib tushgan video yuzasidan haydovchi turli xildagi layk, подписчик lar orqadan turli videolar olish maqsadida Buxoro shahar ko'chalarida yonib o'chuvchi мигалка moslamalarini o'rnatgan holatda hamda harakat oqimiga qarama qarshi harakatlanib, yo'l harakat qoidalarini qo'pol ravishda buzilishiga sababchi bo'lgan. Ushbu holat yuzasidan Buxoro viloyati yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan zudlik bilan o'rganilib, haydovchiga nisbatan Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127 prim ikkinchi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yildi. Hurmatli fuqarolar, hurmatli haydovchilar, ushbu holatlarni, ushbu qoidabuzarliklarni siz aslo takrorlamasliklaringizni hamda qonun ustuvor jazo muqarrarligini biz doimo sizlarga eslatib o'tamiz. Ushbu holat yuzasidan biz haydovchiga yuzlanamiz. Ushbu holatni qayta takrorlamayman и sizlarga ham takrorlashni maslahat bermayman.